Odamlarning tulkisiga uchradimmi yo ularning haybatidan titradimmi? Qayga borsam oyog'imdan chaladilar, yiqilganning ustidan ham kuladilar. Odamlarning tulkisiga uchradimmi yo ularning haybatidan titradimmi? Qayga borsam oyog'imdan chaladilar, yiqilganning ustidan ham kuladilar. Odamlarning tulkisiga uchradim men. Odamlarning yaxshisiga uchradimmi yo ularning mehridan men nolidimmi? Qayda ko'rsam yordam berar hammaga ham, bunday aziz odamlarchi juda ham kam. Odamlarning yaxshisiga uchradimmi yo ularning mehridan men nolidimmi? Qayda ko'rsang yordam berar hammaga ham, bunday aziz odamlarchi juda ham kam. Odamlarning tulkisiga uchradim men. Ikki yuzli odamlar ham uchramoqda, haqiqatning zo'rligidan titramoqda. O'zidan zo'rni ko'rsa agar salom berar, sal g'aribroq ko'rinsa-da ko'krak kerar. Ikki yuzli odamlar ham uchramoqda, haqiqatning zo'rligidan titramoqda. O'zidan zo'r ko'rsa agar salom berar, sal g'aribroq ko'rinsa-da ko'krak kerar. Qancha yashash.